O'zi turibdi joyidan, har xil o'yinlarni o'zidan topibdi. O'ynaydimi? Ha, O'ynashga o'tdimi o'zi? Ha, o'ynashga o'tdi. Молодец. O'zi turib ko'krachalarni olib o'ynab yotadi uyga. Massajdan oldin qanday edi? Yo'q, juda bo'sh edi, faqat yotasdi. Massajdan oldin faqat yotasdi. Buni o'ynatib turish kerak edi. Hozir o'zi o'ynayotgan bo'lgan. Hech kim qarab turishiga даже hojat yo'q. Yo'q. Молодец. O'zi turib avval faqat yotasdi. Hozir turib o'ynayotgan bo'lgan, joyidan tizzachasi bilan turayotgan bo'lgan. Hozirgacha nechi kurs massaj olganini ham hatto bilmaysiz, doimiy olib kelgan, to'g'rimi? Hmm. Massaj olgan, lekin massajga tinmay qaytargan, o'shani ham qaytar qaytar qilib olgan, lekin biron marta qaytargani yo'q. Man qaytarish uchun o'sha qusaydimi? Ha, faqat qusasdi. O'sha nuqtani noto'g'ri bosib yuborganda nuqtasi.